Biznes va xususiy tadbirkorlik uchun qulay shart-sharoitlarni yaratish maqsadida Davlat soliq qo'mitasi yana bir yangi loyihalarni tatbiq qilmoqda. Yangi soliq idorasi tadbirkorlarga ko'makchi tizimi ham soliq to'lovchilarga bir qancha yengilliklar berishni ko'zlab tashkil qilindi. Xo'sh, bu tizimdan ko'zlangan maqsad nima? Bu borada mutaxassislardan aniq javob olishga harakat qilamiz. Iqtisodiyot tarmoqlariga pandemiya ta'sirini kamaytirishning eng effektiv, ya'ni samarali shartlardan biri shubhasiz tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashdir. Bundan buyon soliq organlari tadbirkorlarga tom ma'noda ko'makdosh bo'ladi. Tadbirkorlarni ish boshlashi uchun birinchi qadamdan boshlab qaysi soliq rejimi qulay va foydali ekanligigacha yo'l-yo'riq ko'rsatadi. Faoliyat ko'rsatayotganlarni tiklash, ko'mak berish, buxgalteriyasini yuritish, hisobotlarni to'ldirish va topshirishi. Qisqasi, soliq bilan bog'liq nima muammo bo'lsa, hal etish bo'yicha xizmat ko'rsatishga asosiy e'tibor qaratiladi. Bundan tashqari, 1-iyuldan boshlab ilk marotaba tadbirkorlarga qo'shilgan qiymat solig'ining bir qismini qaytarish mexanizmi amalga kiritildi. Ushbu yangilik orqali joriy yilning 3-chi choragida tadbirkorlarga 700 milliard so'mni aylanma mablag'i sifatida o'zida qoldirish imkoniyati yaratilmoqda.